Bu aksariyat ko'pchilikka o'xshab darbadarlikka yuz tutgan Nur va Allaning qissasi. Ikkovlon so'nggi oylarda ijtimoiy muloqot tarmog'iga turli videolar yuklashgan. Sharqiy g'utadagi hayotdan hikoya qilishgan. War planes and helicopters attack our neighborhood. Birinchi bombalash ortidan Bashar al-Asadni hech kim to'xtatmadi. Shuncha bolaning o'ldirilishiga qanday toqat qilish mumkin? Juda jabr chekdik. Alloh uni af etmasin. Ularning ko'p ko'chishlariga to'g'ri kelgan. Shu bois ham deyarli hech vaqolari yo'q. Idlibga yarim tunda basta ketganmiz. Uyimizni tashlab chiqishimiz oson bo'lmagan. Nasib qilsa yana ortiga qaytamiz. Uyimizni ko'ramiz. Ular hozir Suriya muxolifatining asosiy tayanch nuqtalaridan biri bo'lgan Idlibda. Hukumat siyonchilar nazorati ostidagi hududlardan bo'lgan barchani hozir bu yerga yubormoqda. Ammo Nur va Allaning yangi uyi qaqshatqich yangi janglar sahnasiga aylanishi ham mumkin. Sharqiy g'utada esa omad Jumhur rais Assadga kulib boqmoqda.